Olimpiadaning bugungi kuni ham o'zbekistonlik sport muxlislari uchun quvonchli damlarni, qizg'in va murosasiz bellashuvlarni taqdim etdi. Bugungi kunning eng yorqin voqeasi shubhasiz boks ringida kechdi. Super og'ir vazn toifasida Olimpiadada oltin medal uchun jang qilayotgan Bahodir Jalolov Tokyo 2020 finaliga yo'l oldi. Hamyurtimiz murosasiz kechgan yarim final bahsida britaniyalik bokschiga qarshi ringga ko'tarildi. Fraser Clark bilan o'tgan o'ta shiddatli va murosasiz jangda Jalolov o'zining kuchli zarbalari bilan raqibini ojiz qoldirdi. Ochkolar soni bo'yicha Jalolov yaqqol ustunlik qildi va Olimpiadada finalga yo'l oldi. Ushbu g'alaba bilan barcha muxlislarni tabriklab, finalda ham Jalolovdan g'alaba kutib qolamiz. Bugun gilamga chiqqan kurashchilarimizda ham sovrindor bo'lish imkoniyati saqlanib qoldi. Erkin kurashchilarimiz G'ulomjon Abdullayev va Jabrail Shabiyev dastlabki bahslarda jiddiy raqiblarga imkoniyatni boy berishgan edi. Ertaga ular bronza medali uchun kurashni davom ettiradigan bo'ldi. Kanoida eshkak eshish bo'yicha Tokio 2020 Olimpiya o'yinlarida yurtimiz sharafini himoya qilayotgan vakillarimiz Dinoza Rahmatova hamda Nilufar Zokirova chorak final bahsini o'tkazishdi. 200 metr masofaga kechgan bellashuvda dastlab Nilufar Zokirova startga chiqdi. Vakilimiz o'z guruhida 48.995 soniya natija bilan 6-chi bo'lib maraga yetib keldi. Ikkinchi guruhda Dinoza Rahmatova 46.645 soniya ko'rsatdi. Afsuski, bu natija ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan rossiyalik sportchidan 0.008 soniya pastroq natija bo'ldi va Rahmatova ham yarim finalga yo'l ola olmadi. Reglamentga ko'ra, chorak finalda o'z guruhlarida eng yaxshi natija qayd etgan 2 nafardan sportchi keyingi davrada ishtirok etadi. Endi hamyurtlarimiz juftlik bahslarida qatnashadilar. Ularga bo'lajak startda omad tilab qolamiz.